Uzrap TV siz sevgan kanal. Faqat biz bilan qoling. Qizlar поведения laring o'zgaribdi batamom. Toza qizni topib olisham уже bo'lyapti armon. Qay tomon qarab ketdi o'sha o'zbek madaniyati? Вообще qolmabdi ori, вообще qolmabdi uyat. Kiyinib четкий, это gap yo'q, красотка. Модно, o'zgacha походка. Qo'lida oxirgi versiya sotka. Pont-mont, все tayyor, ko'chalarni kezishga. Bola sanga qarasam, atak javob faqat ezishga. Butun madaniyat qizlarni orqasidan boryapti, a qizlar nahoriyatni ko'tiga tiqib yuboryapti. Nima qilish kerak endi o'zingga mahkam bo'lishing uchun? Nomeringni topmasa, gaplashib ketaverasan. Ko'r qiz bola degan noming bor. O'smir yoshiga yetgan, erga tegmagan, lekin ergacha hamma tekkan. Tashqaridan qaraganda нормальный qizga o'xshaysan. Surishtirsa, дохуя sani tagidagi toshaysan. Telefonda сохранить, jonim bir, jonim ikki. Дальше sevgilim, hayotim, uyam нахуй bir ikki. Internetda главный украшение ника. Одноклассники фотки, с понтом нахуй malika. Malikaligini bulg'ab, kimlar bilan yotasan? С понтом ummonchalarni ko'rsang, o'zingni yo'qotasan. Sotasan qizligingni arzimagan chaqaga. Sandaqalar дохуя oxiri o'xshab qolgan baqaga. Sanlarni ko'rib uylangisi kelmaydi bola. Sal bo'lsa ham nomusingni o'yla, нахуй hayvonlar. Bola, endi topoldingmi zamon degan gapingni? Уже povidan qolmabdi olgani tarafingni. Yer bilan yakson bo'lganlar qanaqa bo'lib ketishding? Yaxshilab o'ylab qarasa, почти finishga yetishding. Shariatda gapirmayman, foydasi ham yo'q уже. Gapam ta'sir qilmay qoldi, только хуже, хуже. Hamma qizlar bir xilsizlar, hammasi ham mastlisizlar. Unda nechtasi bilan gaplashganingni ham bilasizlar. Qancha repersanlarga понятка berib payt. Eshitmaganlikka olishdi. Otang qaytganlari qaytdi. Nima, faqat shirin so'zmi oriyatingni narxi? Manga taxli bo'lmasa ham alam qiladi axir. Sizlarga ham ishonch qolmabdi, hamma narsa katta. Bittasi ketishi bilan keyingisi startda. Vaqtinglar bor, bilaman, ularga женский jalab. Qizlarga baho beradi faqat pastiga qarab. O'zinglarga mahkam bo'lsanglarchi endi, o'qizlar. Бабник larni бабник qilgan o'zinglar bo'lasizlar. Yo sizlarga endi nima? Cho'qinish kerakmi? Quruq safsatalar bilan oyo beraymi? To'g'ri tan olish kerak. Bolalar asosan qo'pol. Голубой ga o'xshab нежный bo'lmaymiz. Ey, yo'qol. Agar muomala hech narsani hal qilib bera olmasa-chi, sanga chiroyli gapirib, keyin tashlab ketsa-chi, alam qilmaydimi? Qiz bola bo'lsang ham sal o'yla. Muomalasi chiroyli balki бабник dir. Qachon qarasa, bahona tayyor, отмазка, сказка. Bilinib qolsa, kiyiladi bechora maska. WhatsApp, yana ikkita, uchta sim karta. Блядь, jaddo bir odam ham kechiradi faqat bir marta. To'g'ri, biz rap yozamiz, axir borib urolmaymiz. Qizlarni ahvoliga jam qarab turolmaymiz. O'g'il bolamiz axir, g'urur degan narsa bor. Katta ketyapti demayu, bu g'urur ham borda bor. Bir turisanlar ham ona degan nom olasan. Bilmadim, bu nomga qanday qilib munosib bo'lasan. Qancha qarasa, o'sha qizlar ham chekkan, ichgan. Bular axir 6 sekund oxiratidan kechgan. Nima ajala, похуй, kelajagingni o'yla. Salladamamiz Iroq, ko'chadagi gadoylar. Mayli, zamonaviy bo'l, lekin joshirvorma. Iltimos, ibo hayoga dinni qo'ydi borma. Sallarni ham tutadi kelajak oilaviy hayot. Bitatga yo'l tamaki, bu narsalar bo'lsin yo. Axir o'zingga yaxshi, oxirat bo'lsa obod. Bir narsani unutma, beshafqat hayot. Oynadan go'zal degani sanlaga mosmas ekan. Oriyating o'ylaganimchalik balandmas ekan. Hamma yo'g'i bosib ketdi европейский laylilar. Millatini bilmagan oriyatsiz daydilar. Eskicha qarash deyishding, yangicha kiyim kiyishding. Jamiyatda o'z hurmatingga o'zlaring siyishding. Atrofingga qarada, hammani ko'zi sanda. O'sha buzuq nazarlari orqa oldi farada. Voy beka, bu narsani birov ko'rib qolmasin. Sanki хуйня бля, ota ona la'nat olmasin. Sani qilmishlaring uchun ни за что olib gunoh. Hammani ham kutadi beshafqat uzoq. Salla uchun yana bir bor yozildi alamli kuplet. Aqlingni axir o'zbeksan ko'p ezbet. Salla bilan birgalikda sharmandayu millatim. Salla bilan ko'rkamiydi sharqona madaniyatim. Osmondan yog'ilsa nur, o'tadi vaqt, o'tadi kun. Baribir hammasi bo'ladi ado, o'tadi vaqt, o'tadi tun. So'rama hol, bari yomon, o'zbek madaniyati qolmadi omon. Sharqona qizlar degan nom sochilib ketdi har tomon. Jalabdan farqi qolmabdi, qiz bola bo'lmay o'l. Seni kattaroq och, tanlading noto'g'ri yo'l. Yevropani odati Osiyoga o'tirmaydi. Yevropani sandan farqi hech kimdan ko'chirmaydi. Nima kerak ko'rishi, mentalitet boshqa-ku. Ularni bolalari bilan bizni bolalar boshqa-ku. Voy bilan sanlar bilan yashadik bir zamonda. Faqat oriyat bo'lsa, shu kerak biz tomonda. Unutmanglar, hammalari yashayapmiz. Sochilib ketdi har tomon. Jalatdan farqing qolmabdi, qiz bola bo'lmay o'l. Seni katta rivoj, tanlading noto'g'ri yo'l. Yevropani odati Osiyoga o'tirmaydi. Yevropani fandan farqi hech kimdan ko'chirmaydi. Nima kerak ko'rishchi, mentalitet boshqa-ku. Ularni bolalari bilan bizni bolalar boshqa-ku. Voy bilasanlar bilan yashadik bir zamonda. Faqat toriyat bo'lsa, shu kerak biz tomonda. Unutmanglar hammalari, yashayapmiz Osiyoda. Yevropaga havas qilma, axir ular kinoda. Ulardan sani farqing, hijobsiz musulmonsan. O'ylab.